Alo. Alo, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Xatiraxon opa, siz bo'lasizmi? Ha? Yaxshimisiz, salomatmisiz? Bezovta qilib qo'ymadikmi sizni? Yo'q, yo'q, rahmat. Avvalambor bugungi qarshi olgan yoshingiz Allohimga suyukli banda, Rasulimizga chin ummat bo'lgan shukronalik ayyom tavallud kuningiz muborak bo'lsin. Inshaalloh, inshaalloh, rahmat. Allohim inom etgan har bir kuningiz fayz va barokatga to'la bo'lsin. Kaftingizni ochib so'ragan barcha ezgu niyatlaringiz, go'zal istaklaringizga yaratgan Robbim sizni yetkazsin, ilohim. Amin. Ayni damda tabriklar va qutlovlar loyihasi kutilmagan qo'ng'iroqlar dasturi orqali siz bilan muloqotda bo'lib turibmiz. Aynan bugun yaqin bir insoningiz sizga atalgan tabriknomalarni, go'zal dil izhorlarini biz orqali sizga yetkazishni niyat qilgan ekanlar. Nima deb o'ylaysiz, qay bir yaqin insoningiz mana shunday chiroyli nomalarni siz tomonga yo'llagan bo'lishlari mumkin? Jigarlarimdir. Yana yaqin insonlaringizdan taxminlaringiz bormi? Jiyanlarimmi? Keling, mayli, o'zim ayta qolaman. Sizni yaxshi ko'rguvchi, ardoqlaguvchi, hurmat qilguvchi eng yaqin insoningiz Muborakxon opa tomonlaridan chiroyli dilnomalar yetib kelgan ekan. Ijozat bersangiz, mana shu mehribon insoningizni sizga atalgan tabriknomalarini Alloh qodir qilguncha o'qib bersam. Rahmat, rahmat, rahmat. Esladingizmi? Qaynagachim bo'ldi, qaynagachim, rahmat. Ijozat bersangiz, men mana shunday chiroyli nomalarni sizga yetkazib qo'yaman. Maylimi, opajon? Bo'ldi, bo'ldi, rahmat. Assalomu alaykum, qadrbaland, qadrdonim, qadrli insonim. Sizni bugungi go'zal kuningiz, shukronalik shodiyona ayyomingiz bilan chin qalbimdan muborakbod etaman. Sizga Robbim Rahmonimdan eng ezgu tilaklarni tilab qolaman. Ilohim, umri joningiz uzun, tani joningiz sog' salomat bo'lsin. Rizqingizga Allohim fayz va barokatlar bersin. Fayzli, barokatli kunlaringizni safi bundan-da ko'p, bundan-da ziyoda bo'lsin. Parvardigori olamim doimo sizni o'zi sevgan, o'zi suygan bandalari qatorida siylasin, ardoqlasin. Yaxshilarga hamroh qilsin-u, yomonlardan yiroq qilsin. Sizni juda ham yaxshi ko'ramiz, baxtimizga doimo sog' bo'ling. Baxtli kunlaringiz safi ko'paygandan ko'payaversin. Mana shunday baxtiyor kunlarni, unutilmas damlarni oila bag'rida, yaqinlar davrasida yana ko'p bora nishonlamoqlikni yaratganim nasib ro'za aylasin. Ilohim haj, umra safarlariga bormoqlikni, Baytullohni tavof aylab, Makka yu Madinani ziyorat qilmoqlikni yaratganim nasib ro'za aylasin. Allohim mana shunday go'zal kunlarda barchamizni mehmon qilsin ilohim. Rahmat. Dilingizdagi orzu havas, tilingizdagi tilagan niyatlaringiz, go'zal duoyu istaklaringizga yaratganim o'zi sizni yetkazsin. Har bosgan qadamingiz fayzli, har bir bosgan yo'llaringiz nurlarga to'lsin. Hamisha mana shunday go'zal kunlarning sohibasi bo'lib yuring. Doimo qalbingizda Alloh, tilingizda bismillah, qo'lingizda esa mehr to'la Qur'on bo'lsin ilohim. Yana bir bora ayyomingiz muborak bo'lsin. Doimo chehrangiz quyoshdek kulsin, ko'zlaringiz quvonch mehrla to'lsin. Uzoq umr ko'ring aziz insonim. Tavallud kuningiz muborak bo'lsin deya mana shunday chiroyli dilnomalarni yo'llab qolgan ekanlar. Rahmat, rahmat. Yaxshi ko'raman bu opamni. O'z tan jonlari sog' bo'lsin, umrlari uzoq bo'lsin, bolalarini rohatini ko'rsinlar. Qatorimizdan xato bo'lmaydi ilohim. Ilohim aytganingiz. Rahmat, katta rahmat, juda xursand qildilar. Tan jonlari sog' bo'lsin. Ilohim aytganingiz kelsin. Ko'raman, yaxshi ko'raman opamni. Ilohim, biz ham mana shunday chiroyli dilnomalarga qo'shilib qolamiz albatta va yuzlardan oshib minglar bilan yuzlashib yuring deymiz. Aziz boshingiz hamisha omon bo'lsin, doimo mana shunday yaqinlar ardog'ida yurmoqlikdan aslo charchamang. Rahmat, rahmat. Kuningiz yaxshi o'tsin, ayyomlarni yaxshi o'tkazib oling. Rahmat, sog' bo'ling. Dil yayrasin quvona, qutlug' kunga to'yona, bugun shodiyona tug'ilgan kun muborak. Dil yayrasin quvona, qutlug' kunga to'yona, bugun shodiyona tug'ilgan kun muborak. Muborak, muborak, tug'ilgan kun muborak. Davra olib o'ynang tavallud kun muborak. Muborak, muborak, tug'ilgan kun muborak. Davra olib o'ynang tavallud kun muborak. Ko'zlarda mehr porlar, bayram muborak. Ey shirin shakar bolalar, aziz ota onalar, biz sizga parvonalar, bayram muborak. Dil yayrasin quvona, qutlug' kunga to'yona, bugun shodiyona tug'ilgan kun muborak. Muborak, muborak, tug'ilgan kun muborak. Davra olib o'ynang, tavallud kun muborak. Muborak, muborak, tug'ilgan kun muborak. Davra olib o'ynang, tavallud kun muborak. Dil yayrasin quvona, qutlug' kunga to'yona, bugun shodiyona tug'ilgan kun muborak. Dil yayrasin quvona, qutlug' kunga to'yona, bugun shodiyona tug'ilgan kun muborak. Muborak, muborak, tug'ilgan kun muborak. Davra olib o'ynang, tavallud kun muborak. Muborak, muborak, tug'ilgan kun muborak. Davra olib o'ynang, tavallud kun muborak. Muborak, muborak, tug'ilgan kun muborak.